Assalomu alaykum, azizlar, qadrdonlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Yoz boshlandi. Bolalar kuni bugun butun dunyoda nishonlanadi. Bolalarga bolalar huquqi to'g'risida alohida kunlar, tadbirlar o'tkaziladi. Bolalarni asrang, bolalarni yaxshi tarbiya qiling kabi lozunglar, shiorlar ko'p qaytariladi. Xo'p, biz ham fursatdan foydalanib bolalarni huquqlari himoya qilinishi Камера на 60. Контроль в tarafdorimiz. спину. Buni doim zikr qilib kelamiz. Ta'limga bo'lgan e'tibor, ta'limni rivojlantirish yo'lida bo'layotgan islohotlar aynan shu bolalarni rivojlanishi uchun hissa qo'shadi, xizmat qiladi. Yangi voqealar, hodisalar to'g'risida bugun 1-iyundan boshlab jarimalar, yo'l harakati qoidasini buzganlik sababidan jarimalarga ball berilar ekan. Ehtiyot bo'lasizlar, agar bir yil mobaynida 12 ball to'plasangiz, 6 oygacha mashina haydash huquqidan mahrum qilinasiz. 12 ball. Namuncha kam deyishingiz mumkin. Tezlikni oshirsangiz 20 kilometrgacha bo'lsa, 0,5 ball yozilar ekan. 0,5 ball. Xo'p. Tezlikni 40 dan ko'ra oshirsangiz 1 ball yozilar ekan. Tezlikni 60 dan oshirsangiz 1,5 ball. U jarima to'lashdan tashqari bu ball yig'ilib boriladi yil davomida. Qizildan o'tib ketsangiz yana 1 ball yoziladi. Shunga yo'l harakati qoidalariga amal qilamiz, do'stlar. O'zi mutlaq qonunga amal qilish kerak, yo'l harakati qoidalariga amal qilishimiz kerak. Shunda yo'lda tartib bo'ladi. Endi bugundan chiziqlarni bosganimizga jarima yo'q. Bu xursandchilik. Yana to'xtash mumkin emas degan belgi bor edi, o'shani ham bir narsa deyishatuvdi. Endi ma'lum bir muddatga to'xtash mumkinmi? Bir ko'rib olish kerak uni. Xullas, xursandchilik va ehtiyot chorasini ko'rish xabar edi bu. Xabarlarni kuzatishda davom etamiz. Xo'p. Men hozir qizilda o'tdimmi endi? Yo'q, e. Qizilda o'tmadim mana. Ba'zidan to'xtab qoladi oldingizdagi. Siz o'rtada qolib ketib qolasiz. O'shanda yo'lni bo'shatish kerak. Qizilda o'tgan bo'lmaysiz inshaalloh. Xo'p. Yana bitta chiroyli xabar aytayin. Man haligi qiz uzatgan otaga 40 yil tegma degan bizning o'zbekda maqol bor-u. Charchoqdan chiqdim, qiz uzatdim, qiz. Qiz uzatdim degani o'zimni ya'ni qizim emas u. Bizni xonadonda yurgan bir yaxshi talaba singlimiz bor. Shuni to'yi bo'ldi. To'y endi oilalari yaxshi, odobli, axloqli, ajoyib odamlar. Shu bizni uyimizdan chiqarishdi endi to'yga. Bizni uyimizdan chiqdi, to'ylari o'tdi endi alhamdulillah bugun omonatni topshirib keldik kuyovga. Kuyovim yaxshi bola, o'zimizni tanigan, bilgan kishilarimizdan. Alloh baxtli qilsin, saodatli qilsin, yoshlarni o'rtasidagi muhabbatni ya'ni mustahkam qilsin. Farzand zurriyotlar bersin, solih soliha. Lekin Abror Muxtor Alini iloji boricha shu tirnog'ini ostida kir bo'lish kerak shuni deb qidirib yurganlar o'sha to'y arafasida videoni olishib kanallarga tarqatishyapti ekan. Abror Muxtor Ali yana uylanibdi deb. Bir namanganlik bir xotin gapiribdi xullas. Namangancha qilib. Namanganni yaxshi ko'raman o'zi, Namangan avliyolar shahri. Lekin avliyosi bor joyda shunaqangi odamlar ham bo'ladi-da. Teskari avliyolar ham bo'ladi. O'sha namanganlik xotinga qizi bo'lsa, farzandi bo'lsa, nasihat: xolajon, unaqa qilmani, yaxshi bo'lmaydi. Bu qaytar dunyo, qaytib qolsa, keyin xafa bo'lib qolasiz. Man uylanganim yo'q. Man to'y qildik, to'yda duo qilib, kelinni kuzatish marosimlarini o'tkazdik. Shuni videoga olib, tarqatib, Abrordan yana bir narsa chiqararkanmi kimmiz deb harakat qilayotganlar, o'sha xotin bosh rolda, videoni tarqatayotganlar, dunyoda qo'lga tushmasinglar mumkin balki. Dunyo chunki qisqa, tezda o'tib ketib qolamiz. Yo siz o'tib ketib qolasiz, yo man. Lekin oxiratda uchrashamiz. Bir to'rt qator she'rim bor edi, xolajon, eshitganmisiz? Bu hikoya so'ngida tuproqqa qorishamiz, bizga tuhmat qilganlar, mahsharda ko'rishamiz. Mahkamatul Kubro degan joy bor, u qiyomatda bo'ladi. Mahkama as sug'ro dunyodagi mahkamalar, bular kichkina mahkama, ozgina muddatga hokim mahkum masalasi bo'ladi. Qiyomatda Mahkamatul Kubro bo'ladi. Tilla tarozi boru, xolajon, tilla tarozini sezgirligidan sezgir qiyomatda tarozisi. Tilla tarozi zarrani o'lcholmaydi. Mahkamatul Kubrodagi tarozi zarrani ham o'lchaydi. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zarra qadar yaxshilik qilgan bo'lsa, ko'rasiz. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Zarra qadar yomonligingizni ko'rasiz. Qayoqqa qochib ketmoqchisiz, o xola, o troll? Tuhmat qilib, bo'ldi, shu bilan qutuldim deb o'ylayapsizlarmi? Ho'p, bu xabarlarni ham endi bildirib qo'yay. Bo'lmasa gapirmasangiz, aybdor qilish oson ekanda odamlarni. Indamasa, a, aybdor ekan degan xulosa chiqib qoladi odamlarda. Endi o'zimizni aslida oqlashga ehtiyojimiz yo'q. Oq kiyimni oqlashga ehtiyoj yo'q. Ho'p, yana bitta xabar. Avvalroq bir video qo'ydim man. U videoni man oldin gapirib yurganimdan keyin xulosa sifatida hujjatlari bilan документальный qilib ishlaganlari uchun qo'ydim. Bu videoda Shvetsiyaga qochib ketgan shvetsiyalik qaysidir bir negr xotinnimi, shved xotinnimi, kampirni o'ziga xotin qilib olgan bo'lsa kerakda. Shunaqa iltimos qilib, hujjat tayyorlab olgan Komil vergul inson bo'l degan profildagi Komil qotil, голубой parvar. Mana shu Komilni faoliyatida e'tibor bergan bo'lsanglar, bizdan tilamchilik qilib, mediada tanilishga harakat qildi. Tilamchilik degani, doim meni profilimni tag qiladi, meni ko'rgan hamma odam uni ko'rishga majbur bo'lib qoladi va aksar odamlar uni razil, shunaqangi pastkash odam ekanligini bildi. Lekin atrofida boshqa auditoriya ham bor, bizga qarshi alami bor, shaxsiy adovati borlar ham bor. Bu Komil to'g'risida biz avval o'sha birinchi suhbatlarni o'zidayoq ko'rganmiz. Bu Komil muqaddas tushunchasi yo'q bola. Menimcha, yoshligida o'sha dadasi бомж ga o'xshab yashab yurgan, o'zi hayotda o'rnini topolmaganligi uchun o'zi ham xotin olishda o'zi bir ya'ni tashabbus qilmagan, dadasi majburlab uylantirib qo'ygan, o'zini aytishi bo'yicha. Keyin u xotinini taloq qilgan, xotinidan ikkita bolasi bor, bitta o'g'il, bitta qiz. O'g'lini ham oq qilgan, qizini ham oq qilgan va o'g'lini, qizini oq qilganligini o'zi chiqib e'tirof ham qilyapti. Ha, oq qilganman, deyapti. Biz bilamizki, islom madaniyatida o'g'lini, qizini oq qilgan ota jannatga kirishi qiyinlashadi bizni qadriyatimizda. Endi u odamlarda iymon, e'tiqod masalasi birinchi planda emas ularda. Oxiratga iymon degan tushuncha yo'q. Ozgina dunyoda haqorat qilib olsam, tuhmat qilib olsam deb yashayapti ular. Biz tashlab qo'yyapmiz, chunki dunyoda ushlolmaymiz, ushlolmayapmizki. Ushlasak, javobini beramiz. Biz bir paytlar ushlab, javobini olganmiz ba'zi odamlardan, ko'rgansizlar. Endi ushlolmaymiz, qochib yuribdi. Endi manga nisbatan shunaqangi trolling harakatlarini qilib yuruvdi to'satdan Eltuz bilan. Eltuz menimcha turmush o'rtog'i, rostdan ham turmush o'rtog'i bo'lishi kerak buni, chunki Eltuz голубой o'zi. Bu Komil o'shani oldiga borib suykalib yurdi. Keyin meni ustimdan Shvetsiyadagi elchixonaga, undan tashqari yana ba'zi tashkilotlarga ustimdan ariza yozdi. Ja ko'chani tilida gapiradiyu, ha, терпила lik qildi, терпила. Ustimdan ariza yozdi. Arizani mazmuni mohiyatida Komil Abror Muxtor Alini ustidan shikoyat qilamiz. Nima sababdan shikoyat qilasan? Shvetsiyada gomofobiyani tarqatyapti deb shikoyat qilgan. Boshqa narsalar ham bor ichida, shu ham bor. Gomofobiyani tarqatyapti deb ustimdan ariza yozgan odam. Nima degani, ha? Голубой parvar degani. Голубой parvar o'sha Komil, ya'ni голубой larni tarafini olib, голубой larni tarafini olib, meni ustimdan bu голубой larga qarshi ekan, Shvetsiyada shu fikrni tarqatyapti o'zbeklarni ichida deb ariza yozgan odam. Buni endi odam deymizmi? Bu odam emas bu. O'zbekistonda qotillik qilgan, odam o'ldirgan заказ ga. Bir xotin erini заказ qilgan, o'sha erini заказ iga bu borib turib ikkita qotil yollagan, birgalashib uch kishi borib o'ldirishgan. Formani qayerdandir sotib olib. Va o'sha yerda bir narsaga ko'zim tushdi meni. Bu yerda nima deyapti? Ma'lumoti o'rta deyapti. Ma'lumoti oliy emas, o'rta deyapti. Va bu man xodim bo'lib ishlaganman deb odamlarga gapirib yuradi. Ovozim uzilib qolmadimi? Telefon bo'lib qolyapti-da. Ovozim eshitilyaptimi, do'stlar? Ovoz eshitilayotgan bo'lsa, plyus yozib yuboringlar. Telefon bo'lib qoldida. Ovoz eshitilayotgan bo'lsa, plyus. Xo'p. Ovoz bor. Demak, o'sha hujjatda Komil Shokirov ma'lumoti o'rta deb chiqyapti. Xodim bo'lish uchun o'rta ma'lumotli bo'ladimi? Shuni men bilmayman, lekin aniq bilmayman. Chunki Komilda rost gap eshitmaganmiz. Har doim yolg'on gapirib kelgan. O'zbekistonda siyosiy bosimlarga uchraganim uchun hijrat qilib chiqib ketganman deyapti. Biz O'zbekistonda siyosiy partiyalar, siyosiy muxolifatlar ichida Komil Shokirov degan odamni tanimaganmiz, ko'rmaganmiz. Siyosiy muxolifat hammasini bilamizki. Kim siyosiy muxolifat, nima ish qilib yurgan? Mana Dadaxon Hasanovlar siyosiy muxolifat. Rauf Parpilar siyosiy muxolifat. Hozir Jahongir Muhammadlar. Bu deylik Muhammad Solihlar. Siyosiy muxolifatlar ma'lum o'zi. Bu Po'lat Bobojon, yo'q, Po'lat Bobojonov emas, Po'lat alla nima ayb degani ham bor edi. Adolat, Abdurahim Po'lat, Abdurahim Po'lat. Bular muxoliflar. Komil qanaqa muxolif bo'lgan ekan, qanaqa siyosiy muxolifat bo'lgan ekan. Xullas, endi bu o'zidan qahramon yasayapti, Robin Hood. Men haqimda shunaqangi obro'sizlantirish kampaniyasi boshladi, demak men to'g'ri yo'ldaman degan fonni yaratyapti. Qotil emasligini isbotlovchi dalillar keltirmayapti. Qaysi tashkilotda qanaqa muxolifat bo'lgan, unaqa gaplar yo'q. Lekin o'tirib olib odamlarga qulog'iga shunaqangi lag'mon ilib o'tiribdi. Xo'p, "Yomonni yomonligiga qo'yib qo'y, unga o'sha yomonligi kifoya" degan maqol bor arablarda. Bunga shu o'zi mana shunaqangi maxinatsiyalari kifoya qiladi. Biz kuzatamiz, kutamiz, ko'rasizlar. Gapimni tagiga chizib qo'yinglar. Bu odamlarni umri uzoq bo'lmaydi. Ya'ni bunaqa faoliyatni umri uzoq bo'lmaydi. Bir yolg'on bir insonchalik yashamaydi. Hammasi chiqadi. Qotil ekanligi chiqdi mana, rasmlarda turibdi. O'zini tergovda bergan ko'rsatmalari turibdi. Ko'rsatmalarida "Man falon narsa qildim, bo'g'dik, urdik, o'ldirdik" deb e'tirof qilyapti. Bu endi bugun o'zidan siyosiy muxolifat yasayapti. Savod ham nol endi, ko'rib turasizlar. Ikkita jumlani bir-biriga to'g'ri bog'la olmaydi. Bog'lolmay qolgan paytida haqorat qiladi. Haqorat qilsa, jumla bog'lanib ketadi, keyin davom etaveradi. Fosiq odam. O'shanga buni fosiqligi ga yana aldanib qolayotganlarni bir ogohlantiray dedim. Bu ham bir xabar, do'stlar. Shvetsiyadami yuribdi ekan. Qani, qachongacha yurarkin? O'zi quloq ekanligini hech qachon inkor qilmagan. "Man", deyapti, "Shvetsiya politsiyasiga ariza yozganman 3 oy oldin", deyapti. Kimlarnidir ustidan. "Yana yozaman", deyapti. Bu siyosiy boshpana olgan odamlarni ustidan ariza yozaman, deyapti. Quloq odam. Xo'p. Keyingi masala, keyingi mavzu. Suriya. Suriya ancha sokinlashdi. Bilamiz, ko'rib turibmiz. Demokratik davlat Suriya davlati sifatida faoliyat qilyapti. Bir paytlar Juloniy nomi bilan bo'yniga 10 million dollar tikilgan shaxs bugun Ash-Shar nomi bilan diplomat stolida o'tiribdi. Suriya prezidenti, Suriya demokratik davlatining prezidenti Ahmad Shara. Bir paytlar Juloniy nomi bilan yurganda "Bizni faqat Suriya emas, Qudus ham kutib turibdi" degan edi. O'sha videosini qo'yib, arablarni o'zida o'sha videosini qo'yib, "Bizni Qudus kutib turibdi" degandan keyin bu yoqda Tramp bilan ko'rishib so'rashayotganligini videosini qo'yib qo'yishibdi. Ba'zilari yozyapti: "Qudusni yana bitta nomi Trampmidi yoki Trampni nomi Qudusmikin?" deyishyapti. Tramp nomida katta mehmonxona quraman deyapti, degan va'dasini berdi Trampga. Tramp chizgan chizig'idan chiqmasligiga va'da berdi, menimcha, katta ehtimol bilan. U yondagi davlatlar bilan urushish yo'q bizda, deyapti. Xullas, u yerdagi o'zbeklar masalasi ko'tarilyapti hozir. O'zbeklarni nima qilamiz? Bechora bizni qora ko'zlarimizga endi pasport berish, ular suriyalik ayollarga uylangan, farzand ko'rgan, o'shaning uchun shu yerda qolish kerak ular degan gaplarni gapiryapti. Lekin orqa planda nima bor? Uni biz bilmaymiz. Chunki Rossiya aviabazasiga hujum qilgan bolalar O'rta Osiyolik bolalar edi. Va "Bundan meni xabarim yo'q" dedi. Ularni rus armiyasi urib, rus avia hujumchilari urib o'ldirib yuborishligini balki ta'minlagan bo'lishlari mumkin. Druziylarga hujum qilgan ham O'rta Osiyoliklar edi. Ularni himoyasiga bu yahudiylar chiqadi va bularni qirib tashlaydi degan siyosat bilan bularni yurg'izib yuborganmi, uni ham bilmaymiz. Xullas, Suriyada yurgan o'zbeklar, sizlarni kimgadir, kimdir qanaqadir urushga tashviq qilsa, "Falon joyga borib o'ldiraylik, alaviylarni o'ldiraylik" desa, bilingki, sizni qurbon qilish uchun oldinga surishyapti. Kurdlarga yuraylik desa, o'sha tomonga yurganingizda sizdan qutulish uchun, siz muammosiz hozir Suriya uchun. Suriyani hozirgi demokratik davlati uchun muammosiz. Chunki urushdan chiqqansiz, sizni qo'lingizda bir dehqonchilik, kasb hunar, tijorat, unaqa narsalar yo'q. Siz qurol bilan kun ko'rgansiz urushib. Endi shu masalada sizni Oldinga surib yo'q qilib yuborish rejasi bor. Bir qancha rejalar bor, shulardan bittasi shu. Shunga tushib qolsangiz, ketdingiz, мясорубка ga tashlab yuborishadi yana. Endi Turkiyadan Suriyaga samolyot qo'yilgan. Ana shu samolyot kim nima tekshirmasdan juda ko'p odamni Suriyaga borishiga sabab bo'lyapti. Bizni yoshlarimizga tavsiya: aldanmang. O'zingizni yurtingizda qilayotgan xizmatingizdan ortig'i yo'q. Ota onangiz bo'lsa, ularni xizmatini qiling. Farzand bola chaqangiz bo'lsa, ularni tarbiyasi bilan shug'ullaning. O'zbekistondagi ba'zi bo'layotgan kamchiliklarni bahona qilib, bu propagandaga aldanib, vataningizni tashlab ketmang. Xoin qilishadi sizni, boshqa yo'l qolmaydi. Sizni xiyonat qilishga majbur qilishadi, boshqa yo'l qolmaydi. Shuning uchun o'zingizni vataningizda xizmat qilib, o'zingizni vataningizga sodiq bo'lib, millatingizni ravnaqi uchun, kelajagi uchun xizmat qilavering. O'sha Suriyada reja qilib turgan demokratik davlat O'zbekistonda zotan qadam tashlab ketyapti. O'sha maqsadlar bilan diniga amal qilyapti. Xo'p, biz endi rasmiy diniy mansablarda ishlamayotganimiz uchun bu to'rtinchi xabar. Buni ham anons sifatida aytib qo'yay. Diniy mavzularda suhbat qilmayapmiz. Chunki diniy qo'mita orqali ruxsat olish kerak. Unga vaqtimiz bo'lmaganligi uchun diniy mavzulardagi suhbatlarni to'xtatib turibmiz. Agar rasmiy bir joyda ishlash imkoniyatimiz bo'lib qolsa, balki buni davom ettirarmiz. Bu rejalarimizni ya'ni kelajak ko'rsatadi. Xo'p, nimaga buni aytyapman? Meni nomimdan ochilgan, men nazorat qilmaydigan profillar bor. Instagramda, TikTokda, boshqa platformalarda. Meni o'sha qisqa-qisqa diniy mavzuga aloqador eski suhbatlarimni qo'yayotganlar, meni ixtiyorimsiz qo'yyapsizlar. Unga javobgarlik masalasini ya'ni e'tiborga olib qo'yinglar. Javobgarlik masalasi bor. O'shaning uchun diniy mavzularni qo'ymay turganimiz ma'qul. Siyosiy masalalarda xabar almashinuv, tijoratga aloqador, ba'zi siyosiy bahslar, adabiyotga, boshqa mavzularga tegishli gaplarda diydorlashib gaplashib turamiz. Barchalarga tashakkur. Bugun bizni shu oz qisqa bo'lgan xabarnomamizni sabr bilan tinglaganlar uchun alohida tashakkur. Vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Nasib bo'lsa yana bir diydorlashamiz. Bitta she'r o'qib berayinmi? Xo'p. Bitta she'r o'qib berayin. Xo'p. Xo'p. Ajoyib she'r. Najib Fozilniki, o'zlashtirma. Sinar bir kun bizga qayralgan tishlar. Qaytar shonli-shonli azonlar bizning. Ko'kdan bir qo'l mazlum boshlarni silar. Barq urar bu kungi oz onlar bizning. Tusqlar yiqilur, chiqamiz yo'lga. Qovushamiz hijroni yo'q visolga. Qoldirmay chorasiz hech ehtimolga, erishgan g'alaba iymonlar bizning. Qutular til, tarix, axloq va iymon, ko'rarlar kimligin asl qahramon. Yer va ko'k suv bermay qo'ygani zamon, har yerni sug'orar to'g'onlar bizning. Ketarmiz, nur yo'limizda ketarmiz, quchoqda tosh, suvlar tizda ketarmiz. Bir kun oqshom bo'lur, biz-da ketarmiz, qolur dudoqlarda azonlar bizning. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.